Bu hajni eson omon qilaylik deb keldik biz. Labbayka aytib keldik. O'sha hajimizni haji mabrur qilib gunohlardan qutulishlik imkoniyati uchun bugun biz mana shunga tayyorlanishimiz kerak. Yoshi kattalar, hoji dadalar, sizlardan iltimos. Hozir umrani osongina qildingiz. Mashinada tushib chiqyapsiz. Sizga osonga o'xshab ko'rilyapti. Lekin haj ancha mashaqqat. Haj ancha mashaqqat. Shuning uchun sizlardan iltimos, kuchingizni sarflab qo'ymang. O'zingizni ehtiyot qiling. Yoshlar kattalarga yordam berib, ularga tushuntiringlar. Birga ularni olib ketib, qiynab umra qildirmanglar. Men ko'ryapman, yana qancha odam yelkasiga ihrom tashlab umra badal qilyapti. Har kuni umra badal qilyapsiz. O'tib ketgan otangizga, onangizga, kimga bo'lsa qilyapsiz, lekin siz aslida kimlargadir umra badal qilishlik uchun kelmadingiz. Siz haj ibodatingizga keldingiz. Haj o'zingizni gardaningizdagi farzingiz. Ana o'shini bajarguncha siz juda ham o'zingizni ehtiyot qilib turing, kuchingizni saqlab turing. Hamma kuchni sarflab qo'yib, Arafa kuniga borganda o'tirib yiqilib qolganini nechtasini ko'ramiz. Ungacha o'zingizni ehtiyot qiling. Oldimizda Arafat turibdi, azizlar. Arafatdagi duolar shubhasiz mustajab. Ana o'sha joylarda duo qilish, ibodat qilishligimiz, haqiqiy hajni bajarishlik uchun kuch to'plab, bugun Allohga duo qilib turaylik, Alloh bizni hajga yetkazsin deb. Mana shunday duolarda bardavom bo'lib turinglar. Ko'proq zikr aytinglar, tasbih aytinglar va har bir yurgan yo'lingizda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yurganini his qilib turing. Mana shu joyda Rasululloh yurganmikin? Mana shu joyda sahobalar yurganmikin? Man beodoblik qilib qo'ymayapmanmikin degan savollarni berib yurishimiz kerak. Haram hudud, azizlar, bu haram hududda bir, masalan, namozni bir rakatiga 100 ming daraja savob beradi. Qancha savob ishlarimizga shuncha daraja fazilat berilsa, qo'rqamizki, gunohga ham shuncha ko'p beradi, azizlar. Shuning uchun bu yerda gunoh qilishdan ham saqlanish kerak.